kızı İlohi Ayol 10 treningimiz hazır start olayaptı değil yakında. Ve siz bizi İlohi Ayol treningimizde okuyansız aldın ilerde. Bazı cüdayan kub abunacılar hakikaten neticege çıkamam mı deyip soruşayaptı. Ve siz neticege çıkan okuyucularınızdan bir hesablanasız. Bana ne deyisiz uzunuz bu trening hakkında? İlohi Ayol treningi bu hayatım uzayabilen treningi desem bolardı. Çünkü benim hayatım 360 kuratı uzayabilen hakkında. Men oldin 15 yoshli farzandlarim bilan to'rt xonali uyda yashaganman. To'rt xonali uyda to'rtta kelin yashaganmiz. Bizda shunaqa imkoniyat bo'lmas, erim ichkilikka berilib ketgan. Biz pul yo'q, shunaqa qiyinchilik bo'lgan. Endi bu treningga kelganimdan keyin hayotim shunaqa o'zgarib ketdiki, erim ham ishlari rivojlanib ketdi. Mana shu trening darslarini bilasizmi, narkologiyalarda o'tirib eshitardim, qilardim. Chunki men bilardim, ishonardim, men hayotimni o'zgartirishiga ishonardim. Hozir mana shu treningdan keyin eng katta olgan natija, uch etajli judayam katta uyga ko'chdik. Uyimiz shunaqa chiroyli, shunaqa zo'r, hamma havasi keladi. Erim Kia mashina sovg'a qildi. Farzandlarim chet ellarga borib keldi. O'g'lim din xizmatini tekstil maktabda o'qishni boshladi. Erim eng qizig'i farzandlariga, oilasiga vaqt ajratib, ichkilikdan voz kechdi. Sigaret tashladi, aroqni tashladi, hozir namoz o'qiyapti. Ustoz namoz o'qiyapti, bilasizmi, bu men uchun bir orzu bo'lgan. Men shu vaqtgacha siz treningingizga kelguncha har kuni turlar namoz o'qiyordim, turlar turib ibodat qilardim, Allohdan so'raydim. Namoz o'qishni bilasizmi, men tasavvur ham qilolmasdim-da, lekin aslida tasavvur qilish kerak ekan. Siz ham mana shu hayotni o'zgartirishni, qanaqa hayotingiz qanaqa bo'lishini, hayotingiz aslida ssenariysini o'zingiz yaratishingiz uchun treninglaringizni o'rgatdingiz-ku. O'shandan keyin men o'zimni hayotimni o'zim yaratganimdan boshqa hayotni ham o'zim yarata olishim kerakligini tushundim-da, tushuntirdim ustoz. O'shani anglab yetib tushungandan keyin уже men hayotim 360 градус o'zgardi. Erim o'zgardi. Bilasizmi, hozir undan keyin bilgan komplektlar olib berdi. Mashina olib berdi. Xudoga shukr, hozir ko'chaga chiqsam o'zi pul qo'yib qo'yadi ustoz. Endi ayol kishi uchun pulda pul qo'yib qo'yadi, mana o'ziga rasxatlaringni ishlatasan deydi. Uyimda xudoga shukr xizmatkorlarim bor. Uylarim ham xudoga shukr hammasi yaxshi, zo'r. Endi yana mana shu treningda yana ham o'qimoqchiman. Chunki odam yana ham orzu qiladi-da, endi chet elga bormoq. Bag'rimiz siz uchun och. Qolasiz, o'qiyman ustoz, o'qimoqchiman. Hammaga tavsiya beraman, maslahat beraman. Kelsin, o'qisin, hayotini o'zgartirsin. Bu trening, bu hayotni o'zgartiradigan anaqasi, bu narxi juda ham kam bu uchun. Bu hayotni o'zgartirish uchun bu trening narxida. Agar hozir men bilganimda edi, u boshqa xizmat ustoz o'zi siz bilmaysiz-da, buni juda ham qimmatga sotishingiz kerak o'zi. Chunki u hayotni shunaqa o'zgartirib yuboradi bu trening. Siz hali juda ham arzon bu. Hozir ham yozilsa, odamlar o'qisa, hayoti o'zgaradi. Hayotini o'zgartirish odam o'zini qo'lida. Rahmat ustoz. Boringizga shukr. Siz yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Hamma shogirdlaringiz nomidan sizga borligingiz uchun rahmat. Ustoz. Shunaqa zo'r treninglar yaratganingiz uchun rahmat, minnatdorman.